Pampas Production, TV4 va Buena Vista International Sweden bilan hamkorlikda namoyish etadi. Gotland Film va Albada Film hamda Iordaniya Qirolligi Kinematografiya assotsiatsiyasi hamkorlikda taqdim qiladi. Mikael Pensbrand, Sabo Muborak, Frida Hallgren, Leonard Yulstrom, Sven Alstrom, Peter Yeager, Nadia Christensen va boshqalar suratga tushgan. Jan Golinisning Hamilton 2 filmi. Hodisadan 3 hafta oldin. Tasvirchi Jan Janovis. Menman. Sulaymon haqida nimalarni aniqladingiz? Uncha ko'p narsa emas. Stokgolmga kecha kelgan. Konferensiyaga O'rta Sharqdan kelgan mehmonlarni himoya qilishni kuchaytirdik. Kutilayotgan tahdid haqida ko'proq narsa aniqlay olasanmi? Xayrli tong, Karl. Xayrli tong, Munna. Ma'lumot tasdiqlandi. Sulaymon al-Obayd Stokgolmda. Uni nima niyatda borganligini bilamiz. O'tgan yili avgustda Ramalidagi siyosatchini o'ldirgandi. Endi esa Stokgolm anjumanida qatnashayotgan siyosatchini nishonga oldi. Maxsus xizmat ish boshlagan. Ammo menga aniq ism familiya kerak. Sulaymonga topshiriq berayotgan kimsaning ismi? Bu ish bilan Yevatanga shug'ullanyapti. Aniq dalil va isbotlarsiz uni tajribasi ish bermaydi. Bu biz o'ylagandan ham tajribaliroq. Menga ishonaver. Stokgolmda ko'rishguncha. Xayr. Stokgolm. U 3 soat oldin mehmonxonaga joylashdi. Bu ayol uning tan soqchisi. Uni shvedlar bilan uchrashishdan oldin yo'q qilish kerak. Albatta. Xabaringizni qoldiring, qo'ng'iroq qiling. Ijrochi prodyuser Yohan Margin. Prodyuser Jan Margin. Ssenariy muallifi Stefan Tunberg. Режиссер Тобиас Фалк. Nega qo'ng'iroqlarga javob bermayapsiz? Jennifer mushuk tushishni istamayapti. Qani tusha qol, Regan. U Gorbachev. Mayli, Gorbi. Qani beri kel. Ana shunday. Va nihoyat, qani kelchi. Londondagi otamingiz bilan bog'lana oldingizmi? Sir Jeffrey bilanmi? Sulaymon al-Ubayd Pokistondagi 3 maktabga homiylik qiladi. Aytishlaricha, g'arbiy sohildagi 2 qotillikka ham o'sha buyurtma bergan. Yana yaqinda terrorchilik guruhi ham tuzishga muvaffaq bo'lganmish. Ha, ularning ortida kim turibdi?
Bunu seni bilmeyman, ama mekteplerde hamili kılıyetken o şey kimse buluşu adam. Süleyman Şvetsiyada onun maksadı cümenge gelgen Falestinlik siyasetçilerini yok kılış. Biz Yeva Blenberg'e onun kimge hizmet kılışını anıklaşık oran yapmaz. Görüşkünce. Karel. İhtiyat bol. Hop mu? Yaş. Devlet Xavsizliği İdarası. Falestinlik siyasetçini öldürüşün genimaki gerek. Demokratiyani xohlamaydigan kuchlar bor. Mintaqadagi bir qator shunday siyosatchilar o'limini ortida bir kishi turgani aniq. Ularni moliyaviy tomondan Saudiya Arabistoni hududidan qo'llab turishganidan xabardormiz. Stokgolmda uni iziga tushdik. U manavi kimsa bilan uchrashar ekan, ammo uni kuzatishni imkoni bo'lmadi. Bu kimligini bilmaymiz. Hozir esa uni ko'zdan qochirdik. Nusxasini olsam bo'ladimi? Bugün Tashqi ishlar vaziri Stokgolmdagi xalqaro anjumanda ishtirok etadi. Anjumanga butun dunyodan mehmonlar va ommaviy axborot vositalari vakillar kelishgan. Bu yerda hammasi joyida. Avtoturargohni tekshirdik. Karl hammasi tayyor, chever. Al-Ubayt, seni biz qamoqqa olganimizdan xursand bo'l. Kimga xizmat qilishingni ayt. Shunda Shved qamoqxonasida bor yo'g'i 6 yil o'tirasan. Qaytgan zahotim so'roqni boshlayman. Mona bu yerda qancha vaqt bo'ladi? Ertaga uchrashishimiz kerak. Yaxshi. Qurolingni tushar. Seni o'ldirishni istamaymiz. To'ponchani yerga tashla. To'ponchani tashla deyapman. Uni bu yerdan olib ketinglar. Bunday bo'lganda afsusdaman. Nima ham qilardik? Qo'lingizdan kelganini qildingiz, rahmat. Hey, salom. Natali. Oyinga borasam? Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Rahmat, uni o'zim kuzataman. Ketdik. Xo'sh, yur. Qaychi nechta tishing tushdi? 7 ta. Qani ko'raychi? Ketalag'ich. Ajoyib. Oyimni televizorda ko'rsatisharkan. Xo'sh, bu kim? Bu Mahlorvis. Dadam Fransiyadan jo'natdi. Yo'q-e? Ha. Sen shunga rozi bo'ldingmi? Bu meni ishim. Jurnalistlarga javob berib yubor. Bunday qila olmayman. Tadbir 1.5 yil avval rejalashtirib qo'yilgan. Hammasi joyida bo'ladi. Ko'rishguncha.
kontrrazvedka bo'yicha maxsus xizmat idorasi. Sulaymonni tsa agenti o'ldirdi, ikkinchisi esa siz g'oyib bo'ldi. Xo'sh, bu holatga tangi qanday izoh beradi? Shuncha bu uning xatosi emas. Do'st ekaningizni allaqachon payqadim. Shunday. Juda yaqinmisiz? Bu bilan nima demoqchisan? Se bo'limi shu paytgacha biz bilan hamkorlik qilmagan. Gap shundaki, agar so'rasang, senga biror ma'lumot aytarmikan? U yolg'on gapirmaydi. Lekin ommaviy axborot vositalari aksini aytyapti. Ertagacha hisobot tayyorla. Menga ismlar va hamma tafsilotlar kerak. Salom. Kechirasiz. Uzr so'rayman. Tepaga chiq, azizam. Savollaringiz bilan tanishib chiqdim, ammo hammasiga javob bera olmayman. Jumladan, ish bilan bog'liq ba'zilariga. Yaxshi. Eva Tangi, Siponing davlat xavfsizligi va terrorizmga qarshi kurash eksperti. Kechagi ochmaga to'xtalsak, biz Sulaymon al-Ubayd bilan uni otib tashlashlardan oldin qilgan suhbatingizni eshitdik. Uni qamoqqa olish Sepoga nega kerak bo'ldi? Yuqorida aytib o'tdim. Bu kabi savollarga ishni maxfiylikka putur yetmaslik uchun javob qaytara olmayman. Boshqa dinga e'tiqod qiluvchilarni so'roq qilayotganingizda jinsingiz sizga xalaqit bermaydimi? Yo'q. Balki ayolligingizdan foydalanarsiz. Axir ayolsiz. Erkaklar kasbida muvaffaqiyatga erishayotgan yolg'iz ona. So'ramoqchi edim, sizni nima harakatga keltiradi? Men so'z va e'tiqod erkinligiga ishonaman. Keyinroq tushuntirsangiz. Men qizimni inson o'z qarashlarini hech qanday to'siqlarsiz bemalol ifoda eta oladigan mamlakatda ulg'ayishini istayman. Yaqinda sodir bo'lgan otishmani sharhlashdan bosh tortgan CEPA rahbari Eva Tangini so'zlari bir qator davlatlar tomonidan noxush qarshi olindi. Uni so'zlari siyosiy munosabat sifatida qabul qilindi. Saudiya Arabistonining shimoli. Assalomu alaykum, Abdurahmon. Salom, Jason. O'tir. Sulaymon qo'lga tushib qoldi. Qochishga uringanida otib tashlashdi. Odam tanlashdi, adashdik. Bu seni vazifang edi. Yana g'arbdagi ishlarimning reja asosida ketishini ham nazorat qilish seni burching edi. Boshqa senga pand bermayman. Uni kim payqab qoldi? Shved davlat xavfsizlik xizmati. Uni o'zing internetdan ko'rib olishing mumkin. Marhamat. Ommani unga bo'lgan nafrat o'siyapti. Kimga nisbatan nafrat? O'sha tadbirga rahbarlik qilgan xodim. Bergan intervyusidan keyin ularning soni yanada oshdi. Keyinroq tushuntirsangiz. Men qizimni inson o'z qarashlarini hech qanday ta'ziqlarsiz. Nihoyat Shvetsiya ham terrorizmga qarshi kurashga qo'shildi. U o'sha qo'poruvchini o'zi va oilasini himoya qilish uchun otib tashladi. Va bundan aslo afsuslanmaydi. U hech narsadan qo'rqmaydi. Bizning yangi do'stlarimiz paydo bo'ldi.
Yaqinda bo'lib o'tgan otishmani sharhlashdan bosh tortgan CEPO rahbari Yeva Tangining harakati turli munosabatlarga sabab bo'ldi. O'rta Sharq davlatlarining ba'zilari buni qoralashgan bo'lsa, AQSh sharhlovchilari esa bu holatni Shvetsiyaning xalqaro terrorizmga qarshi kurash harakatiga qo'shilishi deb izohladilar. Intervyuni CNN, Al Jazeera, BBC va Fox kanallarida ko'rsatishdi. Hayotingiz jiddiy xatar ostida. Qo'riqchilarni kuchaytirishimiz kerak. Ma'lum muddatga albatta, yo'q demasangiz. Bunaqa savollarni men o'ylab topganim yo'q. Musulmonlarni boshini aylantirish uchun ayollik latofatimni ishga solar emishman. Ahmoqlar, bunday so'zlarni qanday yozishlari mumkin? Nahotki shu bo'lmag'ur narsalarga vaqt ketkazishsa. Salom. Ahvoling qanday? Natalichi. Unga aytganim yo'q. Uxlayapti. Ertaga Stanxavaga boring. Istagancha turishingiz mumkin. Senga ko'rsatmoqchi edim. Bu nima? Meni vasiyatnomam. Axir Natalini tutingan otasimi, xohishim shunday. Karl, bu shart emas. Men guvoh bo'laman. Agar qizim bo'lganda ham shunday qilgan bo'lardim. Ammo hammasi joyidami? Kasal emasmisan? Bu har ehtimolga qarshi. Mayli. Asosiysi, o'lmoqchi emas ekansan. Ulg'ayganida menga yordaming kerak bo'ladi. Shashma, hozir ko'rsataman. Salgina qimirlat. Ana shunday. Bu mumkin emas. Urinib ko'r. Qani ko'rsatchi. Juda chiroyli. Doira ichida oyim, men va Xo'sh, kim? Kim bu? Buni men. Bunisichi? Oyim. Siz. Men. Unda dadang qani? Mana u dadang. Yo'q. Bularchi? Gazetaga yozayotganlar. Doira tashqarisidagilarmi? Ulardan xavotir olma. Xo'p. Ertaga ular yana boshqa biror narsa haqida yoza boshlashadi. Kecha oyim qanday yig'laganini ko'rdim. Odamlar unga yomonlik istashyapti. Ulardan xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi deb va'da berasizmi? Va'da beraman. Dadam, siz bo'lishingizni istardim. Qani o'zimga kelchi. Hech narsadan xavotir olma. Sulaymon Stokgolmda kim bilan uchrashganini aniqladik. Jason Fox. O haqda nima bilasiz? Deyarli hech narsa. Angliya fuqarosi. Saudiya Arabistonida ulg'aygan. Harbiy tayyorgarligichi? Bizdagi ma'lumotlar bo'yicha yo'q. Bor yo'g'i shumi? Kecha u Shvetsiyaga uchib kelgan. Yana. Sofiya. Jason Fox degan kimsani topishim kerak. Kecha soat 10:45 da u bo'lgan samolyot Irlandiyaga qo'ngan. Telefon raqami orqali qidirib ko'rchi.
suhbatlari orqali aniqlashimiz mumkin. Keyingi 20 kun davomida Shvetsiyadan ishga tushirilmagan telefon raqamlari kerak emas. Topdim. Kelishilgan manzilda bo'laman. Qaniki, o'tir. Topshirig'ing nimadan iborat? Men shunchaki suratchiman. Nima bu, noqonuniymi? Bu suratlar senga nega kerak? Bilmadim. Tasodifan tushib qolgan bo'lsa kerak. Kimlarga ishlaysan? Bilmayman. Ular bilan ertaga uchrashishim kerak. Men shunchaki suratkashman xolos. Muammoing shundaki, sen kerak bo'lmagan insonlarni suratga olgansan. Salom. Hamkasbim yoningga Jason Fox'ni olib boryapti. U bir qancha suratlar olgan. Tahlil qilish kerak. Xohlasang Natalini o'zim olib boraman. Juda yaxshi bo'lardi. Balki kechki ovqatga kelarsan. U qayerda? Salom azizam, quloq sol. Sen olib kelishga Karl boradi. Biz bog'damiz. Qarang. Eshitaman. Ular Natalini o'g'irlab ketishdi. Bog'da, u yerda qanday erkak? Bu uni kurtkasi. Uni o'g'irlab ketishdi. Eva. Hech narsa yo'q. Hech narsa. Hech narsa yo'q. Uni telefoni. Stokgolm markaziy bog'ida 3ta erkak tomonidan o'g'irlangan qizaloqni qidirish ishlari hozircha biror narsa bergani yo'q. Kirish chiqish joylari nazoratga olingan. Yo'q.
telefoningizda bo'ladigan suhbatlarni eshitishimiz kerak. Facebook va boshqa ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalaringizni kuzatishimiz kerak. Video tasvirlarini ko'rib chiqdik. Ular professional. Ular harbiy tayyorgarlikdan o'tishgan. Birortasining shaxsini aniqladingizmi? Natalining otasi xorijiy legionda xizmat qilgan. Yerni bu yerda aloqasi yo'q. Unga bolaga otalik qilishni rad qilishgan, chunki u Fransiyada yashaydi. Bolalar yo'qolganida 90% holatda sababchi otasi bo'lib chiqadi. Matbuot haqda rosa yozishdi. Unga tahdid qilishganda. U sepoda ishlaydi. Pyer bilan gaplashdingizmi? Faqat avtojavob qaytargich bilan. Agar u aloqaga chiqsa, bu haqda xabar qiling. Yaxshi. Agar bu ishda otasini qo'li bo'lmasa, o'g'rilar tez orada siz bilan bog'lanishadi va talablarini aytishadi. Bunaqa paytda nima bo'lishini o'zim ham bilaman, ammo men qiziqayotganim siz nima bilasiz? Bog'da yana nimadir topdingizmi? O yerda avtomobil raqamlarini aniqladik. Raqamlar o'g'irlangan mashinaga tegishli. Haqiqiymi? Ha, raqamni o'rnatgan ustaxona xodimlarini so'roq qildik, ammo natija bo'lmadi. Menga ularning familiyasi kerak. Rahmat. Bor yo'g'i shumi? Qizimni nima qilishadi? Hamma iz qoldiradi. Men uni topaman. Gaplashgan paytimiz bir-birimizni ko'rishimiz ham mumkin. Buni menga Karl o'rgatdi. Natali, Natali. Oyi! Natali! Jason Fox'ni topishimiz kerak. Muammo shundaki, bu terakt demokrat davlat vakiliga qarshi qilingan. Bu Seponing ishi. Natalini o'g'irlab ketishdi. Sovuqqonlik, ustalik va juda tezlik bilan. Bu yerda maxsus xizmatning qo'li bor. Xorijiymi? Agar uni mamlakat tashqarisida ozod qilishga to'g'ri kelsa, bu Sepon emas, bizning ishimiz bo'ladi. Bizning. Mayli, u holda ishga kirishga to'g'ri keladi. Amerikaliklar bilan munosabatimiz yaxshimi? Balki ulardan yordam so'rash kerakdir. Nimani nazarda tutyapsan? Patrick Wermstrong. Patrick Wermstrong. Ha.
Sen politsiyanın maxsus atrada tayyorgarlikdan o'tgansan. Nima gap? Yeva tankini qizini o'g'irlab ketishdi. Xo'sh, nima bo'ldi? Bu ish professional harbiylar tomonidan amalga oshirilgan. Mashinaga soxta raqamlar taqilgan. O'ylashimcha ularga buni sen tayyorlab bergansan. O'g'irlikda sen ham qatnashdingmi? Hujjatlaringni ko'rsat. Maslahatim bilganlaringni ayt. Mabodo aytmasam-chi. Imkoniyating qanday? Nima uchun? Bu yerdan chiqa olishingga. Nimalar deyapsan? Janob Grindan so'rab ko'r. Xo'sh yo'ldan. Endi gapar. Yonimga eski tanishim keldi. U Garold Finley. Mendan raqamlarni ro'yxatdan o'tkazishimni iltimos qildi, ammo bu maxfiy bir ish uchun dedi. Yosh qizaloqni o'g'irlash uchun emas. Kim o Garold Finley? Angliyalik. Sasda ishlagan paytimda tanishgandim. Bu ishga yana kim aralashgan? Osh. O'ntichaman. Bor bilganim shu. Boshqa hech narsadan xabarim yo'q. Xo'sh, endi nima? Bu nimasi? Yeva, bino uchun idishlar qayerda? Ularni qayerga qo'ygansan? Ha? İltimas, xonada çekma. To'satdan ishini boshqa birovga topshirdingmi? Qizimizni o'g'irlab ketishgandan so'ngga bunga ishonmayman. Har doim bor narsani aytmaysan. O'sha ahmoqlarning sen haqingda yozganlarini internetda o'qidim. Pierre. Karl. Bu ishni ortida harbiylar turishibdi, balki angliyaliklardir. SAS xodimlari. SAS xodimlari buni qayerdan olding? SASga bu nega kerak? Maxsus havo desanti bo'limiga qizimni o'g'irlashni menga kerak, hayronman. Xohlagan kimsani sotib olish mumkin. Bu xizmat askarlari bolalarni o'g'irlashmaydi. Bu ularning kodeks va g'ururiga to'g'ri kelmaydi. Nima gap? Bu videoni yarim soat oldin qo'yishgan. Allohning qudrati bilan meni dinsiz oyimning qo'lidan va e'tiqodsiz muhitdan qutqarib qolishdi. Haqiqiy e'tiqod yo'lini ko'rsatishdi. Hammasi seni ishing deb bo'ldi. Hammamizni ishingga almashtirding. Tegma menga. Tinchlan.
Bu yerde senin emas, meni kızım oturttu, mening. Hammasi uchun javob beradigan odam bilan gaplashmoqchiman. Tinchlan, Pierre. Tinchlan, quloq sol. Quloq sol. Sepoga siz haqida gapira ko'rman toki hammasini tekshirib ko'rmagirimcha. Tushundingmi, shart emas. London. Senga Finlining manzilini jo'natdim. Yordam kerak bo'lib qolsa janob Jeffriga murojaat qil. Mi 6. Mehmon kutayotgandim. Shved razvedkasi yoki Britaniyaniki. Sen tutingan qizimni o'g'irlading. Kimga xizmat qilasan? Bilmayman. Shunchaki mashina topib berdim. Menga ismi kerak. Men esa tomog'imni xollashim kerak. Armiyada quroldoshingni sotish odat emas. Tushunarlimi? Qayerda u? Men ishimni tugatganman. Bola o'g'irlashni ish deyapsanmi? Uyat emasmi? Ser Jeffrey'ni yoniga olib boring. Mi 6. Mi 6. Карл Хэмилтон.
Shved razvedkasida ishlayman deyapsiz, ha? Ishonchim komil, bir-birimizga yordamimiz tegishi mumkin. Garold Fillining yoniga nima maqsadda kelgandingiz? O'yga tangining qizini o'g'irlashda ishtirok etgan. Nega sizga yordam berishim kerak? Sobiq sas xodimining bola o'g'irlashda ishtirok etishi juda uyatli holat. Buni isbotlay olasizmi? Telefonni olsam bo'ladimi? Sizga vaziyatdan chiqish imkonini beraman. Evaziga nima xohlaysiz? Tutingan qizimni topishda menga yordam berasiz. Parij. Janob Kurtisning ishxonasi, qanday yordam kerak? Meni 100 Kurtis bilan bog'lang. Qarab ko'raychi, band emasmikan? Ichki xavfsizlik vazirligi, xorijiy ishlar departamenti. Sidrol, ahvollaring qanday? Yomon emas, rahmat. O'g'irlik borasida qo'ng'iroq qilishimni kutayotganmiding? Yo'q. Biror narsa aniqladingmi? 3 yoki 4 erkak harbiy tayyorgarlikdan o'tishgan. O'z ishining ustalari, balki xorijiy maxsus xizmatlarda ishlashgan. Ismlari? Bryus. Oldingda qarzdor bo'lib qolmayman. Ha, balki. Men siz Misrlik qochqinlar ro'yxatini topa olmasding. Mayli. Agar yordam bersam, ishni borishidan meni xabardor qilib tur. Buni hamkorlik deb qabul qil. Kelishdik, hamma ma'lumotlarni olasan. Sidrol. Sochingni kaltalad. Janob. Siz haq ekansiz. Shvedlar qo'ng'iroq qildi. Yo'q. Ular o'g'irlik ortida kim turganini bilishmaydi. Demokratiyaga e'tiqodi butunlarning qalbida joy yo'q. Allohning xohishi shunday. O'tgan yili faqat masjidlarning qurilishiga 9 milliard dollar sarf bo'ldi. Men kelajak quryapman. Biroq sen qotil va terrorchilarga homiylik qilyapsan. Zamonaviy musulmon jamiyati barpo qilmoqchi bo'lganlarni esa o'ldiryapsan. Zamonaviy jamiyat. Ular buni demokratiya deb atashadi. Ammo ular nima qilmasin, hammasi g'arblik ta'siri ostida. Buni to'xtatishim shart. Tushunmayman, nimaga erishmoqchi bo'lyapsan? Qachonlardir. Hammasini o'zing tushunasan. Payg'ambarimiz dinda majburlash yo'q deganlar. Allohning irodasi bunday emas. Sen nimani ham bilarding? Allohning irodasi haqida. Abdurahmon ibn Abdullah. Neftdan keladigan dollarga cho'mladi, ammo bu unga kamlik qiladi. Ma'lumotli odam. Musulmonlar unga quloq solishadi. Ichki ishlar vazirligi o'g'irlikni u buyurtma qilgan bo'lishi mumkin deb taxmin qilmoqda. Balki Sulaymonni o'limi uchun qasos olish maqsadida tur. Ser Jeffrey Natalini qayerda ushlab turishganini aytdimi? Yo'q, bilolganim bor, yo'q shu. Biz bundan bexabarmiz deb hisoblayver. Fox haqida biror narsa aniqlay oldingizmi? Ingliz Ariyada tug'ilgan. Markaziy razvedkada ishlagan, Pokistonda Afg'onistonning jangarilarini tayyorlashda ishtirok etgan. O'sha yerda Abdurahmon bilan tanishgan.
Fox'ning iki nafar hamtovog'i bo'lgan. Ikkisi ham SASda tayyorgarlik o'tagan. Bulardan biri o'ldi. Ikkinchisining ismi Oliver McCallen. SAS yollanma askarlardan. O'rta Sharqda qurol va odam savdosi bilan shug'ullanadi. Kalavaning uchishinda aniqladim, hozir u Beyrutda. Menga hududning koinotdan olingan tasviri kerak. Natalini qayerda ekanini bilsam bas. Ruslar bilan ishimiz qanday ketyapti? Bunday xizmatlar pulsiz bitmaydi. Sening oilang bilan sodir bo'lgan hodisaning bunga aloqasi yo'q. Hech qanday. Ishni o'z zimmamizga olishimizga to'g'ri keladi. Harbiy tayyorgarlikdan xabari bor jamoa to'plash lozim. Harbiy tadbir demoqchimisan? Xo'sh, sen nima taklif qilmoqchisan? Bu davlat miqyosidagi ish. Yolg'iz harakat qilish mumkin emas. Seningcha Shvetsiya hukumati o'sha kimdir Abduga hech qanday isbotsiz ayblov e'lon qiladi deb o'ylaysanmi? Sen amerikaliklar uni kim o'g'irlaganini biladi deganding. Abdurahmonning oilasi Amerika bilan yaxshi munosabatda. Agar ish neftga borib taqaladigan bo'lsa, ular hammasidan tanishadi. Shvetsiya hukumati ham bu sohada Saudiya Arabistoni bilan hamkorlik qiladi. Legionda havo qo'shinlarida do'stlarim bor. Ular bizga yordam beradi. Pier, nima qilmoqchi bo'lyapsan? Harbiy xizmatdan ketganingga 20 yil bo'ldi. Menga 1-2 kun vaqt ber. Boshqa choramiz yo'q. Beyrut. Amerikaliklar nima deydi? Ular Natalining ovozini tahlil qilishdi. Ekspertlarning tasviri Yevropadan olinganiga ishonch komil. Buni ortida qandaydir mustaqil musulmon guruh turibdi, lekin Shvetsiyada yashashadi. Nega Garf Fillining yoniga bording? Bu haqda menga xabar ham bermadi. Shoshilayotgandim. Ustaxonadagi yigitni tekshirib ko'rmoqchi eding, shundaymi? Tekshirib ko'rdim. Hech narsa chiqmadi. Karl, Sarudagi odam yordam beradi, chunki u menga ishonadi. O'zing Angliyada nimani aniqlading? Hech nima. Joyimizda aylanayotgan deymiz. Boshimni qotirma, nimani aniqlading? Sidro, quloq sol. Amerikalik senal deyapti. U senga yolg'on ma'lumot beryapti. Qani gapir, Karl. Agar bor narsani aytmasang, senga yordam bera olmayman. Mayli, ko'rishguncha. Ishlaring qanday? Yaxshi, o'zingchi? Yomon emas. Mana qara. Uni bilaman. Hozir u Beyrutda. Uni topishda yordam ber. Nima uchun? Natalina Abdurahmonga u keltirib bergan. Qizning qayerdaligini biladi. Ha, bu oson emas. Makalin kim pul to'lasa o'shanga ishlaydi, jumladan bizga ham. Bu esa unga daxlsizlik maqomini beradi. Xo'sh, yordam berasanmi yo'qmi? Senga yordam berishni istayman. Qilgan hamma qilmishlar uchun Abdurahmonni qamoqqa tushishni istayman. U bu mintaqadagi bir qator siyosatchilarning o'limiga sabab bo'ldi. Ammo sen menga va'da bershing kerak. Biz faqat qizaloqni ozod qilmaymiz. Sen bilan birga borib, Abdurahmonni tutib kelishni istayman. Rozimisan? Unga biror ayblov qo'ya olishadimi? Agar Makalin angliyalik qoralovchini qo'liga tushsa, imkoniyat bo'ladi. Agar Abdurahmonni olib kela olsak, uni ayblovlari uni qamoqqa tiqishga yetadi. Talabim shundan iborat. Yana senga birorta uydirma va juda ko'p pul kerak bo'ladi. Mayli. Beyrutdan singlimni maxfiy ravishda chiqarib ketishim kerak. U singlisini bu yerdan olib ketish kerak. Buni Makalinga beringlar. Aytib qo'yinglar, qolgan pulni uchrashuv chog'ida oladi.
oyimdan qutqarganing uchun. Makalin bilan qachon uchrashamiz? Seni tekshirib ko'rganidan so'ng. Qo'limdan tut. Tashqarida qarshimizda fotoapparatli kimsa turibdi. Paparatsilarni jinim suymaydi. Bu Mona Alfazar. OIP'ning kontrrazvedka bo'limi boshlig'i. Uni yonidagi esa uni kimligini bilasanmi? Qartalarni ochishdan oldin bitta jamoada o'ynayotganimizga ishonch hosil qilishim kerak. Mayli. Kel, senga bilgan narsalarimni aytaman. Uning ismi-sharifi Karl Hamilton. Shved. Ishni borishi bilan meni tanishtir. Terrorchilarga ishlaydigan kichkina guruhning ortiga tushishga muvaffaq bo'ldik. Hamiltonning ular bilan aloqaga chiqishi menimcha yaxshi emas. Mendan nima istaysan? Unga Beyrutni tark etish haqida buyruq ber. Nahotki hammasini nazoratdan chiqargan bo'lsang, hatto uning Beyrutda nima qilayotganini ham bilmasang. Qizaloq Hamiltonning tutingan qizi. Uni topishni istayapti. Bu Hamilton. Uni Talitangini qidiryapti. O'zingni fosh qilmasdan, Makalenni ogohlantirib qo'y. Oila qurib, farzandli bo'lish haqida o'ylaysanmi? Oilam bor edi. Buni bilaman. Men ham oilam bor edi. Ular kelishyapti. Operatsiyalarni yoqtirmayman. Ammo odamlarni qanday ta'qib qilishni bilishadi. Eshitishimcha menga kerakli odam ekansan. Men eshitishimcha sen o'zing aytayotgan odam emas ekansan. Bu yerga Natali tangini topish uchun keldingmi? Senga qancha to'lashdi? Narxni 2 barobarga oshiraman. 2 barobar oshirasanmi? Qayerda? O'tishing mumkin. Agar Abdurahmonni sotsam, baribir o'ldirishadi. Qo'lingni orqaga qil. Uni tutingan otasiman. Chindanmi? Ha. Un bor yo'q 7 yoshda. Bu meni ay! Agar bizga yordam bersang, Abdurahmon g'oyib bo'ladi. U seni boshqa bezovta qilmaydi. Men bilan Jason Fox aloqaga chiqdi, uni tansoqchisi. U bilan ko'pdan beri tanishmiz. Qizni o'g'irlash uchun menga 10 million to'lashdi. 10 million. Mana qayerga olib ketishdi? Qizar Saldinga.
tushunaman. Payshanbagacha bo'lamiz. Qizchani suratga olib bo'lgach ko'rishamiz. Soat nechida? Kechki 11 da. Abdurahmon tasvirga olishni ko'rish uchun Kazar Saldinga payshanba kuni keladi. 3 kun vaqtimiz bor. Salom. Yolg'iz qolmoqchi edim. Tushunaman. Uni uddalay olarmikan? Bunga majbur. O'zi uchun. 10 yil avval oilasi halok bo'lgan. Ularni o'ldirishgan. Jinoiy to'da Karldan shu orqali qasd olmoqchi bo'lgan. Chunki Karl oilasini butun borlig'i bilan yaxshi ko'rishini bilishardi. Keyin bu ishga daxldor bo'lgan hamma kimsa g'oyib bo'ldi. Yur, senga bir narsani ko'rsataman. Natali tez orada qaytadi. Yordaniya. Qancha qo'riqchi bor? 30 ta. Juda yaxshi qurollangan. Qizchani esa tepada Abdurahmonning yonidagi xonada saqlashadi. Ichkariga esa hech kimga bildirmay kirishing kerak bo'ladi. Yer osti yo'li bor. Qayerda? Bino yaqinidagi tepaliklar bag'rida. U yerda eski tosh uy bor. Qizcha binoning qaysi yerida? Yuqori qavatida. Shimoliy minora. Karl, yordam ber. Bu eski ku. Ammo ishlaydi. Bor yo'g'i shumi? Afsuski shu. Qolganlar qani? Hech kim rozi bo'lmadi. Nima? Yo'q. Bizga kamida yana 3-4 kishi kerak. U kimnidir topib kelish kerak edi. Karl. Karl, bu shunchaki aqlsizlik emas, balki o'z joniga qasd qilish. Nimadir o'ylab topamiz.
Nazarımda balantikten korkmasan gerek. Carl Hamilton CRU agentini öldürdü. Beyrut'ta. Bu hakta bilir mi deyin? Yok. Hoş, o yerde ne akıl yaptı? Ne bana rica kılgen? Cenor, sen cevap versen ki. Gelişi bol gendik ki ahir. Malumatlar bilen bol işini vada kılgen deyin. Kulak zal. Sen menge emas. Men senge kubrak gerekmen. Ertami kechmi baribir Hamiltonni topamiz. Shunday ekan qancha kamroq ahmoqgarchilik qilsa, tirik qolish imkoni shuncha ko'p bo'ladi. Agar uni hozir qamoqqa olsangiz nima bo'ladi? Panjara ortiga tiqishadi. Keyin buni hukumat doirasida hal qilishadi. Hamilton qizni o'g'irlagan kimsalar izini topgan. Xo'sh, kim ekan u? Jason Fox. Chegaradan bizni Monani do'st o'tkazib qo'yadi. Yerga qo'nganimizdan keyin vazifani bajarish uchun 45 daqiqa vaqtimiz bo'ladi. U yerda 30 ga yaqin qo'riqchi bor. Patrik va Monni boshqa tomondan, biz Pierre bilan boshqa tomondan yaqinlashamiz. Mana bu yerosti yo'ldan to'g'ri hovli ichiga chiqamiz. Bu yerdan yertal orqali zinadan tepaga ko'tarilamiz. Qo'riqchilar bu yerda turishadi. Shu yo'l bilan shimoliy minoraga yetib olamiz. Natalini ushlab turishgan joyga. Abdurahmon va Natalini olamiz va kelgan yo'limiz bilan ortga qaytamiz. Rejamiz mana shunday. Abdurahmonni nima qilamiz? Uni o'zimiz bilan sudrab yurish ahmoqlik-ku. Abdurahmon qilgan jinoyatlari uchun javob berish kerak. Unga shunday va'da berganmiz. Ayt bas qilsin. Burda uni deb qizim halok bo'lishini istamayman. Men topganimni unutib qo'yibsan. Bo'ldi, bo'ldi. Tinchlaninglar. Men tayyor. Ahmoqsan. Abdurahmonni olib ketishga nega va'da berasan? Ichdim? Ha, ozgina. Agar o'zingni nazorat qila olmasang, seni qoldiramiz. 3 kishi uddalamoqchimisiz? Unda omad. Kerak bo'lsa yolg'iz o'zim ham boraveraman. Buni bilaman. Yolg'iz jang qilishni yoqtirasan. Meni qizim uchun hamma narsaga tayyorligingni ham eshitdim. Uni tutingan otasiman. Ha, chunki men shunday qaror qilganman. Chunki men senga ishongandim, Karl. Men senga ishongandim, sen esa mendan yuz o'girding. Yo'q. Ha, mendan yuz o'girding, Yeva tomonga o'tib olding. Noto'g'ri o'ylayapsan. Qo'ysang-chi. Ularning ishonchini yo'qotding. Bunga o'zing aybdorsan. Shunchaki qochib qolding. Har doim bir atrofingdagi voqealarni ko'rmaslikka urinding. Hozir ham shunday qilyapsan. Sen qo'rqyapsan. Karl, sen. Karl, jinursan. Quloq sol. Juda afsusdaman. Endi avvalgidek emasman. O'zgarganman. O'zingni qo'lga ol. Bilmadim, undalay olamanmi? O'zingni qo'lga ol. Natalini albatta qutqaramiz. Qizini albatta qutqaramiz. Ko'ryapsizmi? Ha, mana endi ko'ryapman. Monanchi, ikkingizni ham hammasi yozilyapti. Yaxshi. Abdurahmon kim ekanini dunyoga ko'rsatib qo'y. Mayli. Karl, ehtiyot bo'l.
Arriyot. Agar qutqaruv rejasi amalga oshsa, bu ikki mamlakat o'rtasidagi munosabatlarga putur yetkazadi. Bu ishga bizning ham aloqamiz bor. Qizaloqning o'g'irlanishidan xabarimiz borligi fosh bo'lib qoladi. Xo'sh, nima qilishni tavsiya qilasiz? Operatsiya haqida ukangizni xabardor qiling. Xo'sh, keyinchi? Qizaloq g'oyib bo'lish kerak. Qanday yo'l bilan bo'lmasin. Ro'mol o'raysizmi, paranji yopasizmi, menga farqi yo'q. Muhimi uni chehrasi internetda ko'rinmasin. Asosiy vazifa qutqaruv guruhini yo'q qilish. Ularni to'xtatish va yo'q qilish kerak. Va bu hodisadan iz qolmasligi kerak. Bitta ham. Bitta ham iz. Ukangizni ogohlantirib qo'ying. Meni tushundingizmi? Uning terrorchilarga moliyaviy ko'mak berayotganini qachondan beri bilasizlar? Sizni oilangiz va AQSh o'rtasidagi munosabatlarni qanday yo'l bilan bo'lmasin, saqlab qolish shart. Qanday bo'lmasin. Ukam endi menga quloq solmay qo'ygan. Bu yerda ojizman. Mayli, sizga tinchlik tilayman. Sizga ham tinchlik tilayman. Sigaretni o'chir. Sigaretni o'chir dedim. O'zingni bas. Bu yerda sen nima qilyapsan? Karlning oldida qarzdorman. O'sha yerda bo'lyaptimi? Ko'rishingni maslahat bermasdim.
ikkita qo'riqchi tepa qavatda. Tak. Eshitaman janob. Bu ish yakuniga yetgach, yana hammasi avvalgidek bo'ladi. Hakim. U matnni o'qib chiqdimi? Yodlab oldi. Sen to'g'ri ish qilyapsan. Yaxshi ish qilyapsan. G'arb dunyosi sendan kelajaklarni ko'radi. Ular uni qayerdaligini ham bilishmaydi. Shved uning izini topgan. Sen orqali. Qanday qilib? Seni odaming bizga pand berdi. U imkon bo'lishi bilan seni sotadi. Quloq sol. Shved bilan o'zimiz hisob-kitob qilamiz. Sen esa qizaloqni muriyoqli qil, tushundingmi? Gap qizaloq haqida ketsa, Abdurahmon menga quloq ham solmaydi. Gapingga kirishiga majbur qil. Aks holda ikki tomonga o'ynashingni aytib beraman. Fox, agar uni qamoqqa olsa, seni himoya qilib o'tirmayman, bilib qo'y. Darhol. Natali. Dada. Hammas joyida. Uyga qaytamiz. Haqning jazosidan qochib qutula olmaysiz. O'g'irlik haq ishmi? Og'zini yop. Haq jazosidan qutula olmaysiz. Ketamiz, ketamiz. Qo'y. Sekin. Thank you.
Oyog'ingni bekit. Yerden tezroq ketinglar. Bola qolinglar. Shunaqa emasmi? Patrik halok bo'ldi. Karl qani? Tepada qoldi. Geçmemiz gerek. Gittik. Yür. İşte. Meni do'stim edi. Yagona yaqin insonim. Hozir beraman. Alo.
Hech kim 24 soatdan ko'pga bardosh bera olmagandi. Ammo sen maxsus xizmat askari dengiz piyodasisan, shundaymi? Do'stlaringga qo'ng'iroq qil. Yaxshisi qaytsin. Natali uchun hayotimni beraman. Tupurdim o'sha Natali tangiga. Mayli, ketaversan. Abdurahmonni qo'yib yuborishlarini ayt. Aytganimni qil. Xo'sh, keyinchi. O'zing yaxshi bilasan, gap neft haqida ketmoqda. Ya'ni ba'zi qarshiliklar xususida Karl. Bilasanmi, g'olibni qanday aniqlashadi? Buning uchun har bir tulporga tikish kerak. Qo'ng'iroq qil. Odamlaringga qo'ng'iroq qil, bo'lmasa seni o'ldiraman. Bola qol. Yo'q. Bas yetar. Uni qo'yib yuboringlar. Uni sizlarga yordami tegmaydi. Siz aralashmang. Ish sudga yetib bormasligi kerak. Ukam Londonda qamoqda. Oilam bilan gaplashmoqchimisiz? Mana qarshingizdaman. Sen azadsan. Tinchlik doim hamrohing bo'lsin. O'g'irlab ketilgan Natali Tangi Shvetsiyaga qaytarildi. Bugun kunduzi uni Tashqi ishlar vazirligiga keltirishdi. Shvetsiya hukumatining aralashuvi bois o'g'irlikda gumonlanayotgan shaxsga Londonda ayblov e'lon qilindi. Cepo bu operatsiyada ishtirok etishni rad qilmoqda. Bu yerda qaysi shamollar uchirdi? Karlni qo'yib yuborishdi. Buni sen qayerdan bilasan? U seni do'stingga salom aytib qo'yishimni tayinladi. Bruce Curtis'ga. U qaytib kelyaptimi? Yo'q. Hozircha qaytish niyati yo'q. Telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Akbar Qarshiyev. Dublyaj artistlardan Muhammadjon Xo'jayev, Sayfulla Ikromov, Sanobar Sodiqova va Hamza Hasanov ishtirok etishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Soqib Nurmuhammedov. Montaj ustasi Sherzod Abduhakimov. Muharrir Temur Qosimov va Xosiyat Rajabova.